jangda yutsak ham, agar mag'lub bo'lib yoshlarimizni yirtqich qushlar tutayotgan bo'lsa ham mana shu yerdan tushmaysizlar deb buyuradi. Va mana shu joyda jang kuchlilar mana shu tomondan kelishadi. Ya'ni ma'raka maydoni deymiz mana shu joyda, ya'ni jang maydoni. Mana shu keng yalaylik jang maydoni. Jang maydoni. Kuchlilar bilan endi boshida urush boshlanishidan avval yakkama-yakka olishuv bo'ladi. Shundan musulmonlar hammasi yakkama-yakka olishuvda mag'lub qilishdi. Mag'lub qilishgandan keyin hammalar birgalikda jangga chiqishib ketishadi va musulmonlar yengishayotgan bo'ladi mushuklarni tepasidan g'alaba qozonishayotgan. Va mana shu joyda mushuklarning ko'pi vafot topganda kamonchilar mana shu joyga o'lja ilinjida tushishadi. O'lja ilinjidan mana shu joyga tushib, o'zi uni ham o'lja olishda ham o'zi asli o'zlariga emas edi. Rasulimizga yaxshilarini, eng zo'rlarini berib hurmat topishlik. Abdulloh ibn Juvaydagi 5 nafar kamonchi mana shu tog'da qoladi va qolganlari o'lja ilinjida tushib ketadi. Mana shu joyda Xolid ibn Validni bilamiz.